Xitoy tajovuzchilari tig'liq asboblarga bo'lgan kontrollikni kuchaytmoqda. Yaqinda Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistondagi har qaysi oilalarda ishlatayotgan tig'liq asboblarga ikkilik kod o'rnatishni talab qilayotganligi ma'lum bo'lgan. Bir qism rayonlarda tarqatilgan bu haqdagi jiddiy uqtirishda saqchi organlarining talabi bo'yicha aholilar o'ltiroq rayonidagilar tig'liq asboblarga jumladan chaydo, palta, gurjak, baka qatorliqlarga kimlik nomerini o'ydirish lozim ekanligi. Bu xildagi kimlik nomeri urishni 5-oktyabrdan 8-oktyabrgacha tamomlash lozim deb ko'rsatilgan. Erkin Osiyo radiosi muxbirining bu haqda ahvol egilash jarayonida Aqsuv shahriga qarashli aholilar rayonida bu tadbirning texmi qattiq shaklda ijro qilinayotganligi, shahar aholilariga tarqatgan uqtirishda tig'liq asboblardan 10 santimetrdan eshib ketganlarga birdak ikkilik kod besish talab qilinganligi, bir pichoqqa ikkilik kod besish haqqi 3 yuan ekanligi egallangan. Chet ellikni majburiy chegaradan chiqadi degan so'zlarga raddiya. Aydın Ko'chmanlar idorasi ijtimoiy uchurlarda eqib yurgan Ko'chmanlar idorasi tutib turib nazorat qilayotgan chet elliklarni majburiy chegaradan chiqadi degan so'zlarga raddiya berib bayonot e'lon qildi. Bayonotda Aydın Ko'chmanlar idorasi qarmog'idagi chet elliklarni mamlakatdagi qaytarish markazida tutib turib nazorat qilayotganlar haqiqiy Sharq Turkistonlik Uyg'ur bo'lsin yoki qo'lida Xitoy pasporti bo'lgan boshqa millatlar bo'lsin, har qanday kishi chegara teshig'i chiqarilmaganligi, Ko'chmanlar idorasida tutib turib nazorat qilinayotgan o'zining davlatiga ketishni xohlamagan bir qism chet elliklar o'zining haqiqiy kimligini yoshirib, o'zini "men Uyg'ur" deb turganda, ularning haqiqiy kimligining boshqa millat ekanligi tekshirilib, isbotlangandan keyingi xizmatlar Turkiyaning aloqador qonunlari va xalqaro inson huquqlariga uyg'un holda ishlanayotganligi, ijtimoiy uchurlarda tarqalgan Uyg'urlar va boshqa millatlar zo'rliq va tahdid bilan chegaradan qo'g'ilmayotdi degan uchurlar amaliyotga uyg'un emasligini, balki kishilar o'zining hissiyotiga asosan maqsadlik o'ydirib chiqqan yolg'on xabar ekanligi bayon qilingan. Nazarboyev Latin ilibasiga o'tish boshqa tillarga ta'sir ko'rsatmaydi dedi. Nursulton Nazarboyev Latin ilibasiga o'tish to'g'risida 300 dan ortiq taklif topshirib olganligini bildirib, yoshlarning bu musofirni qo'llab-quvvatlashi bizga jasorat bag'ishlamoqda dedi. Kiril ilibasidan Latin ilibasiga o'tishga tayyorlanayotgan Qozog'iston 2018-yildan boshlab darslik kitoblarini Latin ilibasi bo'yicha besishni planlamoqda. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev buningdan ilgari bayonot berib, 2025-yilgacha butkul kitoblarni, qarallik nashri afkorlar va rasmiy hujjatlarni Latin ilibasida taqitishni planlayotganligini e'lon qilgan.